futbol ham o'ynar edik. Hozir fizkultura darsi bo'ladi kimnidir o'sha paytda. Biz u yerda yana keyin futbol o'ynardik. Bu akalarim meni akalarim. Ular hammasi bilan do'stman. Birodar Abrohimov. U birinchi muhabbatni eshitgandan keyin o'zbek ashulasini eshitadigan bo'lgan. O'zi aytgan menga. O'g'li masalan Oyiz Ungani eshitib, hali gol ursa shunga o'ynar edi o'zi stadionda. Endi meni hayotim hammasi sportsmenlar bilan bo'ldi. Akam bilan ham juda bizni ko'p suhbatlarimiz bo'lgan. O'zlari aytib bera qolsin nima bo'lganini, yaxshisi men o'zlaridan so'rayman. Bir yili Paxtakor komandasiga bosh murabbiy etib tayinlaganlardan keyin afsonaviy futbolchi Fid Abdurayimov esa 500 bilardi. Komandani qabul qilib olib mavsum boshlanadigan vaqtida hozir biz nima deymiz? Komandada shunaqangi holat kelib qoldiki, bankrot. Paxtakorga homiylik qiladigan odamlar sekin o'zini chetga olib qochdi. Erkin komanda bilan yakkalanib qoldi. Pul yo'q. Shu vaqtda Odajon Xudoyshkurov, Xudo rahmat qilgan bo'lsin, Sherali Jo'rayev, Erkin akanning ikkita eng yaqin do'stlari ko'z oldiga keltiring. Bitta komandani xarajatini 1 yilligida formalar, oziq-ovqat, yo'l kira, oylik, premialniy, boshqa bir hammasini ikkalasi ko'tarishdi. Borgan sari ko'rsatuvimni yaxshi ko'rib ketyapman. Nimaga desangiz, o'zim bilmagan qirralar ochilyapti. Mana hozir Sherali akam yana bir o'sha kuni faqat velosipeddan nima qilib qoldim. Boks bilan. Mana endi hozir bu narsa, bu kim qiladi buni? 1 yillik xarajat, bir hozir sarhisob qiling. Bitta komandaniki. Bu ming marta rahmat. Mana shu voqea esimdan chiqib ketgan ekan. Shu voqea. Xudo haqqi. Mana voqea bor hozir aytyaptilar-ku. Ma hayolimdan chiqib ketgan, ko'tarilgan ekan. Ana